Buxoro davlat universiteti axborot texnologiyalari fakulteti kompyuter ilmlari va dasturlash texnologiyalari yo'nalishi 3-bosqich talabasi Sayfieva Surayyoman. 2 kun mobaynida bizga seminar trening o'tkaziladi. Bu 2 kun mobaynida biz jamoada ishlash bo'yicha intervyuga borganda qanaqa tinglash, tushunish va gapirish madaniyatlarini o'rgandik. Trening bizga juda ham yoqdi va ularni kelgusi ishlariga omad va muvaffaqiyat tilaymiz. Men Qurg'onish Buxoro davlat universiteti 3-kurs talabasiman. Bizda 2 kun davomida shu trening bo'lib o'tdi. Treningda jamoada ishlash, effective communication, public speaking haqidagi mana bu muammolar, unga bo'lgan yechimlari haqida tushuntirib berdilar. Qanday ish izlash, qaysi platformalardan foydalanish, sun'iy intellektni qanday ishda qo'llash haqida tushuntirib berdilar. Trening juda ham ma'qul bo'ldi. Umid qilamanki, bu treningdagi yechimlarni o'zimni karyeramni qurishda albatta foydalanaman degan umiddaman. Sohibjon Habibullayev. Bugungi proyekt albatta juda ham ko'tarinki kayfiyatda o'tmoqda, chunki bizga Toshkentdan kelgan rahbarlar bizga rahbarlik va liderlik haqida batafsil ma'lumotlar berib, bizga turli xil ko'nikmalarni bermoqda. 21-asr axborot va texnologiyalar davri bo'lgani uchun bizga zamonaviy darslar o'tmoqda. Turli xil prezentatsiyalar, tarqatma materiallar bizga juda ham ma'qul kelmoqda. Ayniqsa bularning ta'limni rivojlantirishga doir bo'lgan o'yinlari bizga juda ham ma'qul keldi. Bu qilinayotgan ishlar barchasi davlatimiz rahbarining yoshlarga oid siyosatini oqilona ekanligidan dalolat beradi. Biz juda ham xursandmiz. Bunaqangi seminarlar, treninglar juda ham ko'p bo'lishi tarafdorimiz. Chunki biz bunda hozir juda ham katta ko'nikmalar oldik. Ya'ni ishga kirishimizda nimalar kerak bo'ladi, ya'ni qanday qilib biz rezyumelarimizni to'ldiramiz, bularning barchasidan biz batafsil ma'lumot oldik. Buning uchun universitetimiz rektoriga minnatdorchilik bildiramiz. Men Aziza Harulayeva, Guliston davlat universiteti iqtisodiyot yo'nalishi 1-kurs talabasiman. Hozirda universitetimizga IT Park Community kelishdi va bizga qanaqa qilib kelajak kasblarimizda rezyume to'ldirishlar va qanaqa qilib ishga topshirishlar bo'yicha ko'proq kengaytirilgan yo'nalishda ma'lumotlar berishyapti va bemalol shubhasiz ayta olaman, bularning bizga kelajakda kattagina foydasi tegadi va minnatdorchiligimni bildiraman. Artiqbayev Javlon. Men Nukus mamlakatlik texnika universitetida 1-kurs magistrant studentiman. 2 kun davomida bizning universitetimizda seminar bo'lib o'tdi. Bu seminarda bizlar student yoshlar qaytib жұмыс табу керек, резюмелерді қайтып жазу керек, ham совет davomida qaytib o'zimiz tutishimiz kerak, qaytib so'rovlarga javob berishimizni o'rgandik. Ham seminar oxirida studentlar o'zining qiziqtirgan savollarini hamda o'zim qiziqtirgan savollarga javob oldik. Жұмыс табу masalasida hozirgi misoli bitiruvchilar ko'p studentlar жұмыс tapa olmayotir. Qayerdan izlov kerak, ham qanday mamlakatimizda qanday sertifikat uchun kurslar bor, so'larda sonday so'rovlarga javob oldik. Mening o'yimcha o'tkazilib turishi kerak. Nega desangiz, misol ретінде o'zim bu seminardan ko'p tajriba orttirdim. O'zim tarovim bo'yicha da ustozlarimiz жұмыс izlovda ko'pincha yordam berdi. Eshniyazo Nodira. Nukus davlat texnika universitetining 1-kurs magistrantiman va men bugun 2 kun davomidagi seminar treningda qatnashyapman va bu seminar treningda juda ko'p bizlar o'zlarimizga foydali ma'lumotlarni bilib oldik. Ishga topshirish, ishga qabul qilish, intervyudagi o'zlarimizni qanday tutishimiz, gaplashishimiz barchasini o'rgandik. Shu seminar treningda juda ko'plab ma'lumotlarga, o'zlarimizga foydali ma'lumotlarni bilib oldik. Bunday seminar treninglar o'tkazib turish kerak va bu bizdagi yoshlarga juda ko'p qulayliklarni va imkoniyatlarni ochib beradi. Treningimiz samarali va vaqtni hisobga olganligi bilan ajralib turadi. Yoshlar texnologik hozir davrda yashayapti. Uni afzalliklarini o'rganish va muloqot ko'nikmalarini leksiya davomida ayta turib, ham shu jarayonda uni amaliy jihatini ko'rsatib berganliklari bizni diqqatimizni tortdi. Ham ijtimoiy tarmoqlarga to'xtaladigan paytimizda ijtimoiy tarmoqlarning afzalliklari va qaysi ijtimoiy tarmoq sizga nima bera oladi kabi savollar va ularga javoblar qiziqish uyg'otdi. Trening davomida beriladigan ma'lumotlar, yangiliklar kelgusi faoliyatimizda ham albatta kuchli tajriba bo'ladi degan
umiddamiz. Universitetimizda 2 kundan beri raqamli texnologiyalar va ITni rivojlantirishga qaratilgan trening seminari olib borilmoqda. Ushbu seminarda biz LinkedIndan to'g'ri foydalanishni, sun'iy intellektdan to'g'ri foydalanishni va albatta jamoada birgalikda hamjihatlikda ishlashni o'rganyapmiz. Chunki 2 kundan beri bilim o'rganamiz va uni albatta amaliy mashg'ulot jarayonlarida sinab ko'ryapmiz. Ishonamanki, ushbu 2 kunlik trening bizga kelajakdagi karyeramiz uchun juda muhim. Dunyo mehnat bozorida o'zimizni raqobatbardosh mutaxassis sifatida tarbiyalay olamiz va xursand bo'ldimki, ushbu trening bizning universitetimizda, aynan bizning universitetimizda olib borilganligidan.